Diqqat diqqat, pensiya haqida tezkor xushxabar. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, xabarlarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat tezkor xushxabar. O'zbekistonda pensiya tayinlashda yana bir qo'shimcha hujjat talab etish bekor qilindi. Endi fuqarolar pensiya olishda oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotlarini taqdim etish shart bo'lmaydi. Bu tezkor shoshilinch xushxabarga like bosing va barcha yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.